Assalomu alaykum, hurmatli hamshaharlar, hamyurtlar. Sizlardan bir iltimos bilan ushbu videoni tayyorlamoqdamiz. Bu videoni tayyorlashimizga turtki bo'lgan Farg'ona viloyati Dang'ara tumanida tug'ilgan 3 yoshlik Muhammadziyo sabab bo'ldilar. Sababi ushbu 3 yoshlik Muhammadziyo bugun juda ham yordamga muhtoj. Xayr saxovatga o'zlarini beminnat hissalarini qo'shadigan hamyurtlarimiz yordamiga juda ham muhtoj. Hozirda ushbu bolajonimiz oyoqlarini qimirlata olmaydilar. Ushbu bolajonimizni kasalliklarini davolash uchun Amerikada ishlab chiqarilgan Spinraza vaksinasidan 6 dona kerak. Bu vaksinaning har bir donasi 110 ming dollardan turadi. Barchadan iltimos qilib qolamiz, ushbu bolajonimizga beminnat, beg'araz yordamlarini ayamasliklarini. Ushbu videomizni izohida bolajonimiz qanaqa kasallikka chalinganliklari va plastik kartalari aloqaga chiqish uchun telefon raqamlarini yozib qoldiramiz. Ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Bu Muhammadziyo spinalaya mishnaya atrofiya kasalligiga chalinganlar. Shu sababli barcha mehrdaryo, saxovatpesha, xayr ehsonga boy insonlardan ularga o'z yordamlarini ayamasliklarini va ularga chindan beminnat yordam berishlarini so'rab qolaman. Barchangizni Alloh o'z panohida asrasin, salomat bo'ling.